Eshitaman. Assalomu alaykum, TSB bankdan bezovta qilyapmiz, kredit olmoqchi ekansiz. Ha. Nechi pul olmoqchisiz, opa? 5 million. U pulni nima qilasiz keyin, opa? Bankiylarga omonatga qo'yaman. Keyin nima qilasiz? O'zinglarni bankiylarni sotib olaman. O'ylab gapiryapsizmi, opa? Yozgan foizga 5 millioninglarni qo'shib, sizlarni sotib olaman. Rozi bo'lmadi. Bismillahirrohmanirrohim. Iloyo ilovanda TSB bankdan kreditimni одобрить qilishsin. O'tdan million million pul berishsin. Pullarni olib ishlatishni boshlaganimdan keyin TSB bank endi yopilyapmiz, biz bankrot bo'ldik deyishsin. Keyin pulimni umuman mandan qaytib so'rashmasin. Man milliarder bo'lib ketganimdan keyin ularni o'zi mani yonimga kelib pul berib turing deb ketishsin. Keyin man ularga qarab foizi katta deb aytay. Keyin foiziga ko'ngandan keyin ham kredit bermayman dey. Amin.